Optom narxlarda komplekt motoblok so'ragan akalarimiz uchun agroservis do'konlarida 7 ot kuchli motobloklarimiz yetib keldi, akalar. Shu munosabati bilan hozirda sizlarga bularda qisqacha ma'lumotini berib, narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Va 7 ot kuchli motobloklar uchun xuddi shunday teleshkalarimizdan ham yangi partiyalari tayyor bo'ldi, akalar. Hozirda bu teleshkalarni ham qisqacha ma'lumotini berib, sifatlari haqida tanishtirib o'tib ketamiz. Bo'lmasam, birinchi bo'lib bu 7 ot kuchli motoblogimizdan boshlaydigan bo'lsak, yoqilg'i turlari benzin boklari 5 litrli, yurg'izish joylari zavodning orqali yarimta tortga zavod etib oladi. Balonlari katta mashina balondan qo'yilgan bo'ladi. Воздухный filtrlari mastinli, motorlari 170 F motor bo'ladi va motorida moy datchiklarigacha qo'yilgan bo'ladi. Motoblogimizning reduktorlari katta 450 tali reduktor bo'ladi. Xo'p, motoblogimiz rollarini aravada minayotganda qiynalmasligi uchun balonlarga подшипник qo'ydirib olib kelganmiz. Bitta qo'lni o'zida bemalol burish imkoniyati bo'ladi. Umuman qiyinchilik bo'lmaydi, akalar. Bemalol bir kishi boshqarib ketsa bo'ladi. Motoblogimizni boshqarish juda ham oson, akalar. Rollari ham uzun variantdan qilingan bo'ladi. Skorlari oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skorlari bilan jihozlab qo'yilgan bo'ladi. Motoblogimizni o'zini komplektida kulish burishlari, dokumentlari, orqadagi stoykalarigacha qo'shib beriladi. Xo'p, aravamizga keladigan bo'lsak, tishlari uzun qilib ishlangan, motoblokka moslangan bo'ladi. Oyoq qo'yadigan va o'tiradigan joylari taxtadan bo'ladi. Aravamizning listlari kontrent listdan foydalanilgan, balonlari skuter balondan qo'yib ishlangan bo'ladi. Bu aravamizga 500 kilogramgacha bo'lgan yuklarni bemalol yuklab tashishlar mumkin bo'ladi. Undan keyingisi original TH motoblogi bo'ladi. Motoblogimiz Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan 7 oskili TH motoblogi bo'ladi. Yoqilg'i turlari benzin boklari 3 litrli qilib ishlangan. Motorlari 170 F motor, motorlarda moy datchiklarigacha qo'yilgan bo'ladi. Yurg'izish joylari zavodni orqali bo'ladi bunda ham. Воздухный filtrlari массивный qilib ishlangan. Reduktorlari katta 450 tali reduktor qo'yilgan bo'ladi. Xo'p, motoblogimizda ham skorlari oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skorlardan qo'yib jihozlangan bo'ladi. Bemalol bu aravamizga ham bemalol o'tirib, motoblokda rollarni o'zlaringga moslab ishlatishinglar mumkin bo'ladi. Minishlarida ancha muncha qiyinchilik bo'lmaydi. Dishlar uzun variantda bo'lganligi uchun rol yoningizga kelib qolmaydi. Rollarni bemalol tepaga pastga qilib o'zlaringga moslasanglar bo'ladi. O'tiradigan joylari, oyoq qo'yadigan joylari taxtadan bo'ladi. O'tiradigan joylariga ikki kishi bemalol o'tirsa, bemalol keta oladi. Xo'p, motoblogimiz o'zini komplektida 4 qatordan 8 qator bo'lgan, har bir qatori bo'linadigan qalin o'zini komplektidan chiqadigan frezlarigacha qo'shib beriladi va kulish burishlari, dokumentlari va 1 yildan bo'lgan garantiyalarigacha qo'shib beriladi. Undan keyingisi 7 ot kuchli balonlari подшипник li motoblogimizga keladigan bo'lsak, bu ham xuddi shu motoblogdaqa yengil buriladi, faqat buni balonlari o'zini заводской baloni qo'yilgan bo'ladi. Motoblogimiz yoqilg'i turlari benzin boklari 5 litrli, yurg'izish joylari zavod orqali, воздухный filtrlari массивный qilib ishlangan. Reduktorlari o'sha katta 450 tali reduktor bo'ladi. Motoblogimizning komplektida xuddi shunday 4 qatordan 8 qator, har bir qatori bo'linadigan frezalarigacha qo'shib beriladi. Aravamizga keladigan bo'lsak, aravamiz bemalol 1,5 tonnagacha yuklarni ko'tarib tashish imkoniyati bor. Ko'rishinglar mumkin, bu tomondagi dishlari ham juda ham baquvvat qilib ishlangan bo'ladi. Xo'p, oyoq qo'yadigan, o'tiradigan joylari temirdan, listdan qirqib qo'yilgan bo'ladi. Profillari 5 ga 5 profildan tag qismlariga ham to'qib chiqilgan bo'ladi. Tepa tomonlariga 2 ga 4 profildan qo'yib chiqilgan. O'tlaringni yoki makkalaringni toshayotganlaringda qirqib qo'ymasligi uchun qanotlarini ko'rishinglar mumkin. Qanotlarni o'zi ham juda ham baquvvat qilib chiqadigan bo'lsa, qanotlari bukilib hech narsa bo'lmaydi. Bemalol 100 kilogramgacha qanotlarni o'zi ham yuk ko'tara oladi. Balonlari katta mashina balondan qo'yilgan, listlari kontrent list emas, yangi pochka listlarni ochib ishlangan bo'ladi. Xo'p, svarkalari контактный svarkada bo'lgan. Buni svarочный akalarimiz yoki svarkani tushunadigan akalarimiz juda ham yaxshi biladi, akalar. Xo'p, xohlaganlar xuddi shunday aravalardan xarid qilib olishinglar ham mumkin. Xohlaganlar orqa tomonlarini ochiladigan qilib установка qilib berish xizmatlari ham bor. Kimga xuddi shunday motobloklar aravalari yoki komplekt holda kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastdagi nomerlarga murojaat qilishinglar mumkin. Оптом narxlarda xarid qilib olishinglar mumkin. Manzillarimiz Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, agroservis do'koni bo'ladi.